25 noyabr ayollarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish xalqaro kuni sifatida e'lon qilingan. Shu munosabati bilan yurtimizda ham ayollarga nisbatan shunday holatlarni bartaraf etish maqsadida 16 kun zo'ravonliklarsiz aksiyasi e'lon qilingan edi. Poytaxtimizda o'tkazilgan anjuman haqida muxbirimiz xabar qiladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, ayollar qotilliklarining 38%gacha bo'lgan qismi ularning sheriklari erkaklar tomonidan sodir etiladi. Ayollarga nisbatan bunday munosabatlarning shakllanishi ularning jamiyatdagi o'rni pasayishiga olib keladi. O'tkazilayotgan anjumanda esa mana shunday holatlarning oldini olish maqsad qilingan va u zo'ravonlikka qarshi birgalikda kurashamiz hamda oila huquqining dolzarb masalalari muhokamasiga bag'ishlandi. Davlatimiz rahbarining bevosita tashabbusi bilan 2019-yil 2-sentyabrda xotin-qizlarni ta'zir va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni ushbu illatga qarshi kurashish mexanizmini va davlatning mazkur yo'nalishdagi aniq siyosatini belgilab berdi. Mahalla va oila ilmiy tadqiqot institutimiz tomonidan ham mana shu sanani nishonlash va mana shu tadbirlarni munosib o'tkazish masalasi bo'yicha ko'p ishlarni amalga oshirdik. Jumladan, qator xotin-qizlar va ayollarga nisbatan ta'zir va zo'ravonlikni oldini olishga profilaktikasiga qaratilgan, ularga yordam berishga qaratilgan, qanday qilib buni aniqlash, diagnostika qilish mumkinligini ko'rsatib beradigan qator o'quv uslubiy ilmiy ommabop risolalar biz bugun kungacha tayyorladik. Bundan tashqari kunning 2-yarmida oila huquqining dolzarb masalalari mavzusida respublika ilmiy amaliy konferensiyasi ham o'tkazildi. Konferensiyani o'tkazishdan maqsad esa keng jamoatchilikni oila huquqining dolzarb masalalari hisoblangan er va xotin o'rtasidagi mulkiy hamda shaxsiy nomulkiy munosabatlarga oid muammolar, sud huquq amaliyoti bilan tanishtirish, oila huquqining dolzarb masalalari bo'yicha fikr mulohaza va tajriba almashishdan iborat bo'ldi. Umid Olimova, Nodirbek Shavkatov, Sardorbek Ma'murov, Hudud informatsion dasturi uchun.